Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Sharmanda Toni Kroos 21 yoshli Veganing Al-Ahlini tanlagani haqida. Futbolchi o'zini tiyib tura olmadi. Real Madrid futbolchisi Toni Kroos Al-Ahli amalga oshirish kutilayotgan so'nggi transfer bo'yicha keskin fikr bildirdi. Aniqrog'i ushbu o'tishni birgina so'z bilan atadi. Taniqli insider Fabrizio Romano o'zining Instagram sahifasida 21 yoshli iste'dodli futbolchi Gabriel Veganing Al-Ahliga o'tishi hal bo'lgani haqida yozdi. Toni Kroos esa ushbu post ostiga sharmanda deb izoh qoldirgan. E'tiborlisi shundagi Celta futbolchisi Gabriel Vega yozda Barcelona, Manchester City, PSG, Napoli, Liverpool va Chelsea kabi klublar qiziqish bildirgandi. Futbolchi esa shuncha takliflar turganda Al-Ahli variantini tanladi. Ma'lumot uchun Toni Kroos ushbu yozda Saudiya Arabiston tomonidan berilgan takliflarni rad etgani haqida xabar berilgan edi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana qangi mega gener, undan tashqari muskul massa 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senay Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Bukayo Saka Arsenal rekordini o'rnatdi. Hujumchi Bukayo Saka Arsenal safida rekordchiga aylandi. U Angliya chempionati doirasida ketma-ket 83 o'yinda ishtirok etdi. Bu esa klub tarixidagi eng uzun seriya hisoblanadi. 21 yoshli futbolchi Arsenalning sobiq hujumchisi Paul Mersonga tegishli rekordni yangiladi. Ushbu futbolchi 1995-97 yillarda kanonirlar safida APL doirasida 82 o'yinda qatnashgan edi. E'tiborli tomoni, Merson bu rekord o'rnatgan paytda Saka hali tug'ilmagan edi. Muhammad Salohga jiddiy xaridor chiqdi. Liverpool yulduzi Muhammad Salohni Saudiya Arabistonining Al-Ittihod jamoasi o'z safiga qo'shib olishni rejalashtirmoqda. Toto Mercato web nashrining xabar berishicha, arabliklar misrlik to'pirarni olib kelish uchun portugaliyalik Jotaga javob berib yuborishga tayyor. Jota bir oy muqaddam Shotlandiyaning Celtic jamoasidan 30 million euroga olib kelingan edi. Ayni paytda Al-Ittihodning legionerlar limiti to'lgan, shuning uchun ham klub chet ellik o'yinchilardan birini qo'yib yuborish kerak. Muhammad Salohning Liverpool bilan amaldagi shartnomasi 2025 yilning yarmigacha davom etadi. Transfermarkt portali afrikalik hujumchini 65 million euroga baholamoqda. Biroq arablar taklif qiladigan summa bundan ko'p bo'lish ehtimoli katta. Ana xolol Shomurodov o'rnini bahaybat yulduz egallaydi. Romani 2 yildan beri Yevropa Chempionlar Ligasiga olib chiqa olmayotgan Jose Mourinho so'nggi urinishida bu ishni amalga oshirmoqchi. Portugaliyalik mutaxassis bu vazifani tarkibni yangi o'yinchilar bilan kuchaytirish orqali bajarishga erishmoqchi bo'lyapti. Jose Mourinho sport direktori Tiago Pinto yordamida asosiy jamoaning 13 nafar o'yinchisini boshqa klublarga jo'natib yubordi. Shulardan 10 nafari to'liq sotib yuborildi. Ketganlar orasida Eldor Shomurodov ham bor. Legionerimiz 1 million yevro evaziga Kalyariga ijaraga berildi. Biroq Rim klubi rahbariyati mavsum oxirida sardiniyaliklar o'zbek futbolchisini 9 million yevroga to'liq transfer qilishga umid bilan qaramoqda. Romaga Eldor Shomurod bilan bir paytda 2021 yilda kelgan urugvaylik himoyachi Matias Vina Satsologa, gambiyalik Ebrima Darbo Avstriyaning LASK jamoasiga yuborildi va ularda ham Shomurodov singari kelasi mavsum yana Rimga qaytish huquqi saqlanib turibdi. Roma kirish transferlarida xuddi super klublar singari katta me'yorlarga tayanadi. Hozircha 6 o'yinchi keldi, ularning hammasi mashhur. Rimliklar Leonardo Paredes PSG'ga kerak bo'lmay qolgani uchun 2,5 million yevroga sotib oldi. Evin Nidika Eintrachtdan, Usim Aur Lyondan erkin agent sifatida tekinga olib kelindi. Har ikki futbolchi Jose Mourinho'ning mavqei uchun rimliklarni tanladi. Mourinho PSG'dan Renato Sanchez'ni, Bayer'dan Sardor Azmunni, Leeds'dan Rasmus Kristensen'ni ijaraga oldi. Endi Roma jamoasi yana bir katta transfer arafasida turibdi. Jose Mourinho Eldor Shomurodovdan bo'shagan hujum markaziga Romelu Lukaku'ni olib kelishni deyarli uddalab bo'ldi. Belgiyalik bahaybat forward jamoa
topishga ancha qiynaldi. Interning qolish haqidagi iltimoslarga ko'nmagan Romelo Juventusga o'tishga harakat qilib ko'rdi, lekin o'xshamadi. Lukaku tegishli bo'lgan Chelsea bosh murabbiyi Mauricio Pochettino tajribali hujumchini rasmiy o'yinlar qolib, hatto mashg'ulotga ham qo'ymay qo'ydi. 30 yoshli to'pirar atrofida vujudga kelgan vaziyat Jose Mourinho foydasiga ishladi. Bunda o'yinchining A seriyada to'p tepish istagi hal qiluvchi ahamiyat kasb etdi. Ana shu maqsadda Lukaku Saudiya Arabistonidan kelgan katta shartnomalarni qabul qilmadi. Boshqa chempionatlardan bo'lgan takliflarni inobatga olmadi, hatto Barselonaga ko'chib o'tishga ko'nmadi. Chelsea va Romaning Lukaku bo'yicha muzokaralari yakunlanish arafasida turibdi. Aristokratlar ijara muddati uchun 8-10 million yevro talab qilyapti. Rimliklar bu pulni bermoqchi. Lukaku'ning o'zi Asiyaga qaytishi uchun maoshini 7 million yevrogacha qisqartirishga rozilik berishi kerak edi. Chunki Italiyaning aksariyat jamoalari vaqtincha to'p tepadigan yulduz uchun bunday ko'p maosh to'lay olmaydi. Romeloning jurnalistlarga Rimga uchyapman, shartnoma imzolash uchun degani hujumchi va klublar ijara transferi bo'yicha barcha masalani ijobiy hal qilgandan dalolat beradi deb baholash mumkin. Demak, Roma murabbiylar shtabi Eldor Shomurodov bo'shagan o'rnini Romelo Lukaku dek bahaybat va jismonan baquvvat hujumchi bilan to'ldirmoqda.